Assalomu alaykum, Elvis restoraniga xush kelibsiz. Oyi, kassadagi qiz, xudo xohlasa, sizga aniq yoqadi. Tarbiyali, farosatli bo'lsa, ertaga очередь ga boraman. Molni bitta ko'rib chiqay. Ay, Bahora, kassaga qarab turing. Voy, buni qanaqa qilib ishlatadi? Keling, xola. Va alaykum assalom. Hozir bizada aksiya ketyapti. Lavash time combo. Ichida mini lavash tovuqli, kartoshka fri, sous, 03 Pepsi. Atiga 35 mingga. Yeysizmi? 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 Man hozir kelaman. Qalay, ona? He, topgan qizing qursin, xatmi? Mandan 2 yoshgina kichkina, qanaqa? Вкус ing qursin sani. Oyi, vohma qilmang. Ya, oy, vohma qilaveradi o'zi. Man hozir o'zim kirib ish pishitib chiqaman. Qoch. Sadoqat, bir minut qarab turing, iltimos. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. E, tinchlikmi? Ha, homilador edim. Yaqinda tug'aman, o'shaning uchun. Yo'q, e. Ha, bunisiga qiz kutmoqmiz. Birinchisi o'g'il. Ah, nima yeysiz, nima заказ qilasiz? Man hozir kelaman. Qalay, ada? Ey, iflos! O'g'ling ishga ketdim, nima ish qilib yurganini bilasanmi? Ha? Yo'q, nima qilib kerak ekan? Yurante aytaman. Osh bo'lsa, yana kelib turing. Voy, tillaringizga shakar, o'zim kelin qilaman shekilli sizni. Rahmat. Allo? Jonim, oyimga nima deding? Yaxshi kuzatib yubordim. O'zim kelin qilaman dedilar. Basharing qursin, uyatsiz! Unaqaga o'xshamayapti-yu.